2020, краска lari top toza. Xo'p, mana nima deysizlar, akalar? Hop, buni naqdga 10 100 dollarga berib yuboramiz. Uchinchi pozitsiya. Motor qismlarida hech qanaqa muammo yemaydi. Unishiga baho beramiz. Gen ham beradimi? Gen beramiz, muammosiz. Xo'p. Ichki ko'rinishlariga ham bir baho berasizlar. Ichida o'zini magnitofoni, mana чехол lari yaxshi holatda turibdi. Muammo ko'rinishlarga baho beramiz. Xo'p, orqasida 100 ta temir gazi bor. Mana choklari ham yaxshi holatda turibdi. 2020, 10 100 dollarga bo'lishi. Kami yo'q. To'rtta bog'lari ham o'ziga yarasha. 1 yevro, avtomat коробка, люксус. Mana holat, motor qurilishlari yaxshi. 10% chiqadimi краска si? 10% краска si bor. Urilgan boshqasi yo'q. U ham mayda chuydaga bo'lgan mana. Avtomat коробка, 1 yevro. Ham lekin ko'p emas. 123 ming yurgan xolos. To'rtta bog'lari ham o'rtacha holatda. Orqa ko'rinishiga baho beramiz. Bu оформить bu. Bu o'zlarida генеральный ekan, оформить ga bo'lmasa iloji yo'q ekan. Va buni naqdga 7950 dollarga beramiz. 2018, akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqa qilamiz. Telefon raqam? 94lik. 94lik. 191. 191. 88 83. 88 83.